Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti nufuzli QS Stars xalqaro reytingida 5 yulduzni qo'lga kiritdi. Aytish kerak, bu mamlakatimiz oliy ta'lim muassasalari ichida ilk natija hisoblanadi. QS Stars universitetlarning xalqaro darajadagi reytingini baholab beruvchi eng nufuzli agentliklardan biri. Har yili e'lon qilib boriladigan natijalarga ko'ra, Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti O'zbekistondagi oliy o'quv yurtlari orasida birinchi bo'lib eng yuqori natija, ya'ni 5 yulduzni qo'lga kiritdi. Ushbu reyting tizimi xalqaro miqyosda universitetning kuchli tomonlarini yaxlit ko'rish imkonini beradi. Jamoamiz tomonidan xalqaro standartlarga asoslangan faoliyat yangi bosqichga o'tmoqda. Bakalavr, magistratura, doktorantura o'quv dasturlarini top 100 talikka kiradigan universitetlar o'quv rejalari asosida standartlashtirildi. Ilmiy tadqiqot yo'nalishlarimizda aynan mana shu top 100 talikka kirgan universitetlar professor o'qituvchilari bilan hamkorlik olib borishimiz, ilmiy tadqiqotlarimizni amalga oshirishimiz, rivojlanishimizga turtki bo'ldi deb ayta olamiz. Natijalarni hisoblash jarayonida universitetlar kamida 8 toifadagi o'nlab ko'rsatkichlar bo'yicha baholanadi. Ma'lum kategoriyalar bo'yicha eng maksimal natija 5 yulduzni tashkil etadi. Mazkur reyting xalqaro miqyosda e'tirof etilgan baholash tizimlaridan biri bo'lib, oliy ta'lim muassasalari va ularning faoliyati to'g'risida umumiy ma'lumotlarni beradi. Unda universitetlar o'qitish sifati, bitiruvchilarning ishga joylashish ko'rsatkichlari, ilmiy faoliyat olib borish, talabalar uchun yaratilgan sharoitlar, innovatsiyalar va inklyuzivlik kabi bir qator yo'nalishlar bo'yicha baholanadi. Universitetimizda inklyuzivlik asosida har bir ijtimoiy muhtoj bo'lgan talabalarga, professor o'qituvchilarga alohida e'tibor qaratilganligi, ijtimoiy sharoitlarni yaratilganligi ham aynan ushbu yo'nalishdagi mezonlarni bajarilishini bir qismi deb aytib o'tamiz. Universitetimiz uchun xalqaro reyting agentliklari tomonidan e'tirofga erishi yuqori nufuzga ega bo'lgan universitetlar bilan ilmiy tadqiqot aloqalarini yanada rivojlantirishiga turtki bo'ladi. Ma'lumot o'rnida Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetida 20 ga yaqin millat vakillaridan iborat 100 nafardan ortiq xorijlik talabalar tahsil olmoqda. E'tiborlisi professor o'qituvchilar orasida Nobel mukofoti laureati ham bor. Bu galgi marra jahonning top 1000 ta universitetlari qatoridan joy olish.